Ha, chiqaramiz aka. Hurmatli vatandoshlar, Qo'qon mashina bozor kelganman. Yomg'ir to'g'risi yomon yog'yapti, quyyapti, kamera uncha bilinmayotgandir. Damaslar narxidan ko'rsatganman do'stlar. Variantni eng zo'rlarini ko'rsatganman, murojaat qilaverasizlar. 6 oy 6 oyga berib yuboradigan variant. Narxlar do'stlar arzonlayapti ekan, Qo'qonda ham sekin-sekin narxlar tushmoqda. Kelib, kakras hozir vaqtda olinglar do'stlar. Bemalol klasslarni bosinglar. Variantga so'raganlarga variantdan foydalaninglar, hammasi o'sha bemalol beraman demoqda. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, bitta-bitta klassni bosib ko'rasizlar ekan. Kelgan jigarlar, ikkinchi kanalim bor, Zo'r bozor degan kanal do'stlar, o'sha kanalga ham obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, yaxshi kunda xizmatlarda bo'layapti jonlar. Sog' bo'linglar, addushi, yurak dasta jigarlar. Yumshoqqina joynamizga ega bo'lgan islomiy sovg'amiz tayyor bo'ldi. Ushbu sovg'amiz Ka'ba shaklidagi qutiga joylashtirilgan bo'lib, qutichamizda arabcha xohlovchilar uchun o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'oni Karim bo'lib, Obu Zamzam suvlari, elektronik tasbeh, mushkambar, o'zingiz, yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringiz uchun eng so'nggi ko'rinishga ega bo'lgan ajoyib islomiy sovg'alarimiz mavjud. Musofir farzandingizdan otajon, onajon degan ajoyib sovg'alarimiz, ichki qismida arabcha Qur'oni Karim hamda o'zbekchaga pervod qilinganlari. Asosiysi, ushbu mahsulotlarimizni O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab bepul yetkazib beramiz. Ha, aytgan Mahmudjon YouTube kanali orqali kelgan xaridorlarimiz uchun ajoyib chegirmalar mavjud. Damas satordamiz. Aka, sotildimi bu? Yo'q. Sotilmabdi akalar, jinday qolishiga sal qolyapti-ku, chiqib ketyapti-ku. Musht baraka qilgani ketgandir jigarlar. Aha. Kelaring, kelaring. Do'stlar, yomg'ir yog'yapti Qo'qon mashina bozorida, yomg'ir ostidagi. Nechta bo'ldi bu, aka? Sotildi mi? Neç pul? Yine için? Kulluğun basın. 2020 yılki Damas 2. 8 minge akeler baraka bubdi. Yağmur küşlü yok yaptı. Mayda maydalab. Mahmudjon kanalı sizlerge. Mahmudjon kanalda reklama hizmetlerini taklif kıladı. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi siz bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Like bosinglar. Bo'laveradi. Do'stlar, bitta-bitta klasslar bosib qo'yasizlar. 2022 kraskasi top-toza akalar. Gazlari ham bor ekan. Chexol, polik, linonim, 13 yumshoq balon, tonirovkalar tortilgan. Xullas, mashinani olgandan keyin rost mana 1 so'm pul sarflamaysiz. Shunday olib, kranni yoraverasiz do'stlar. Mana pollariga cho'chimkalar qilib qo'ygan. Sizlarga yangi mashinani ilindim. Stoyka, shipka, patolog. O ko'rayotgan bo'lsangiz, verxni kolonka barlari ham bor. Do'stlar, choklari va bu tomondan ko'rinishi holatlar yaxshi va chap tomondan ham ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilasizlar akajonlarim. Avtomashina ichlari deganlarga dokumenti joy-joyda akam. Albatta. Dokumentda kamchiliklari yo'q. Mana, qayerdagi mashina bu? Shu yerda mashinasi Qo'qonning o'zini mashinasi. 9990 km do'stlar. Puli qancha puli? 10600. Akalar kami bor. Variant barter? Yo'q. Bankchi bank. Yo'q, 22. Do'stlar, faqat naqdga. Nomeringiz? 051 058 224. 91 058 24 24. Sog' bo'ling aka. Do'stlar, murojaat qilasizlar, olib ketasizlar, yili yangisidan. Kranni yoraveradigan mashina akalar. Hamma yoqib qo'ygan. 2014-yil ishlab chiqarilgan. Mashinani yurgani ham do'stlar 214 ming yurgan. Rangi oppoq 12 balonlari bilan. Xo'p, kraska biratishga deyapti. Mash tomonda bor ekan do'stlar, mash yerda. Balonlarimiz 12 razmer do'stlar. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Xudo xolasa, hozir hamma yo'g'ini so'raymiz akalar. Xo'p, eshiklari, igrovkalari joy-joyda. Boy aka, dokument qanaqa? Dokument toza. Motor, adavoy, korobka. Mustovozchi. Yo'q. Mustovoz yo'q, hamma yo'q uzoq akalar. Yurganini aytdim, ko'rayotgan bo'lsangiz, holatlarini, ko'rinishlari. Voy, choylar. Yomg'irda. Benzin gaz yuraveradi aka. Yomg'irni opiyosizlar chiqdi. Benzin gaz akalar yuraveradi. Mana, orqa tomonlarini ham ko'rinishi, holati. Bu mashinani hozir olib turish kerak ekan, bular chiqib olishi kerak ekan. Aka, puli qancha buni? Puli 7000 beramiz. Variantga berasizmi? Yo'q. Barterchi.
Barterga Matiz kelib qolaman. Bozor qancha qildi bozor? Bozor 6. 6 yarim yilmas. Nomerda ayting. Bilan bitadi. Aha. 91-125-0285. 6500 bozor qildi. Bu Mahmudjon aka berilmayapti. Bemalol telefon qilib olib ketasizlar. 14 dan so'raganlarga mana. Bo'lami? Nechchi yil? Uchalasiz aka. Qaysi? Yili nechchi? Mana buniki 2010. Aha. Tetnosi bor, 10 foiz o'ylaydi. Tetnosi bor. Qopga motori zo'r. Yurgani chakim? Yurgani qaragani. Akalar, mana sizlarga holati, balonlarimiz ham ko'rinishlari. Bo'lsa ham yo'qda muammosi yo'q deyapti. Ichlarini ham ko'rinishlari, holati. Bu tomondan ham patologlar ko'rinish. Aka, motor xadavoy, qaroqqa mos. Hamma yo'g'iga javob aka, jim demoqda. Mana sizlarga beramiz. Necha oyga berasiz? 6 oyga berib yuboraman. Bozorda holi bunaqasini ko'rmadim do'stlar. Variantga mana 3500 ga 6 oyga biratishga deyapti, berib yuboraman demoqda. Balonlarimizni ham ko'ringlar. Orqa tomonlarini ka jonim deganlarga, mana sizlarga avtomashinaning holati. Yomg'ir kuchli yog'yapti. Qani? Zanglab ketmagan. Balonlar to'g'rilasir holatini. Bemalol gap so'z yo'q. Aka, qaysi territoriyaga berasiz? Mana shu beraveramiz, mana shu Farg'ona viloyati bo'yicha. Farg'ona viloyati Liboy tumaniga, Qo'qon shahariga akalar telefon qilib beraverasiz. Buni yili necha ekan? Bu 2009. 3000 puli borga 6000 ga beramiz mana 6 oyga. 6 oyga 2009 3000 puli borga do'stlar. 6000 ga beraveraman deyapti. 30% petnosi bor. Yurishda 15% ovozi bor. Korobka motori zo'r. Korobka motorlari zo'r do'stlar. Mana sizlarga holat zo'r. Hozir ichlarini ham sizlarga ko'rsataman. Pollarinigacha. Ehtiyot bo'lib turinglar. Mana do'stlar, ichlarini ham ko'rinishlari, patologlarini ko'ringlar, akshubkalarini, ichki holat do'stlar, stoykalarini ko'ringlar, sideniya, chexol, pollari ko'rasizlar. Naqdga ham beraverasizmi? Naqdga ham beraveramiz. Naqdga puli qancha bunaki? Ha, tushib beramiz, uka. Naqdga ham arzonroq qilib beramiz. Variantga 3000 puli borga 6 oyga, obshiy summa 6000 ga. Farg'ona viloyati Liboy tumani do'stlar, plus Qo'qon shahariga o'ziga ham. Mana sizlarga avtomashinani ham ko'rinishi, uning tomon holat stoykalari. Murojaat qilasizlar. Yurish turishda kamchilik yo'q deyapti. Mana sizlarga tarpedalarni ham ko'rinishi. Yaxshi, bu tomondan ham holati, ataloglar. Sobaylar, bu chaki kraskasi yo'q, 300 ming yurgan. Halol o'zimning nomimda. 2010 kraskasi top toza, 300 ming yurgan. Skorovka, motor, balon, salon, hamma yo'q. Nomida do'stlar. Do'lasa, kelaverasizlar, chiqib tushish joylari, ko'rinishlari, orqa tomonlar, holatlari. Necha pul puli borga? 3.5 puli borga beramiz. 3.5 puli borga do'stlar. 6 oyga beramiz. 6000 500 ga dedingiz-a? 6500 ga kraskasi tozasidan. Dokument o'zlarining nomida, yurish turishiga javob kam demoqda. O'zsa. Boy aka mo'stichi mo'sti. Hamma yo'g'i tiniq. Hamma yo'g'i tiniq. Mana do'stlar, chop qismlari. Bo'laveradi. Telefon nomeringiz nechchi? 90. 90lik. 206. 306? 40. 40? 76. 76. Do'stlar, qaranglar. 3500, 3000 3000 akalar 6 oyga Farg'ona viloyati Liboy tumani. Bo'ldi aka, rahmat. Liboy tumani do'stlar kelib olib ketaverasizlar. Bu aka Mahmudjon. Mahmudjon deb chiqadi. Hozir ko'rsatib beraman. Bemalol murojaat qilinglar. Voy, nomerni aytdingizmi, brat? Hozir, hozir, hozir. Telefon nomerini aytib ko'ring. 306-76. 90li 306-40-76. Bu aka telefon qilib bemalol olib ketaverasizlar. Xo'p, hurmatli vatandoshlar, o'zimiz Akaxon Qo'qondan. Qaytadan so'kam. Buvayda tumanidan kelaverasizlar. Qanaqa mashinasiz kelyapsiz? O'zimiz obunachi ekan, kelib ko'rib tanidi. Yomg'ir yog'yapti do'stlar. Necha pulingiz bor? 13 ming. 22 pog'ot bor, gaplashamiz. Do'stlar, karotchi, xullas, laklab bosasizlar. Akamizga rahmat, obunachilar qo'llab-quvvatlayapti. Qanaqa deb qo'ying endi obunachilar. Hammanga salom. Bosinglar, mashinanglar. Addishi yurida salom. Aydan do'st. Yana bitta do'stlar, 2018-yil ishlab chiqarilgan Damas 2, balonlarimiz 13 yumshoq. Avtomashinani ko'rayotgan bo'lsanglar, kraskasi qanaqacha? Kraskasi kapalagida. Yurganichi yurgani. Yurgani 200. Kapalagida kraskasi bor. Dokumentlari joy-joyda. Qayerdagi mashina bu?
Rishtonning mashinasi, dokumentlari joy-joyda, dalillari ko'ryapsizlar avtomashina holati. Ichlarini ham ko'rinishlari, patologlari, orqa tomon ko'rinishi, stoklarini ham holatlari. Va avtomashina ko'rish mumkin bu tomondan chiqib tushish joylari. Aka motor, xadavoy, korobka. Mostchi most. Mostga. Mostiga ham javob, xudo xolasa muammosi yo'q. Orqa tomonlarini ham ana sizlarga ko'rinishlari. Va do'stlar mana ko'rlar bir qator bahosini berasizlar. Yaxshi, bemor ukam deyapti, keladi, ko'radi. Yo'qsa pulini gaplashamiz demoqda mana. Ko'ringlar, ikki tomon stoyka, patolog, sidenya do'stlar, pollari va birachishga deganlarga ko'rishlar mumkin holat choklari. Tomondan ko'rinish chok qismlari va jigarlar ko'rinasizlar. Chap tomondan stoykalarni ham holatlari, bu tomondan ko'rinishlari yaxshi. Puli qancha? 8 kami bor. Variantga berasizmi? Bartir chaki. Bozor nech pul qildi buni? Qilyapti. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90lik. 533 378. O'z qayda bergan mashina? O'zini egalaridan o'zlarining nomida murojaat qilib olib ketasizlar. Akalar, bemalol aloqaga chiqinglar. Sizdanmi akam bu? Sizdan. Qo'shib ber reklamaga? Nechi yil? 7. Kraskachi. 2007 30% ustida yengil kraskasi bor, atak suvagi but, unaqa strashnik altagi yo'q demoqda. Avtomashina mana sizlarga holat ko'rinishlari. Bo'laveradi, bemalol akalar kelaverasizlar. Xo'p, mana ko'rishlar mumkin, chiqib tushish joylari, holatlari, tarpeda, bu tomondan do'stlar, patolog qismlari. Aka, motor 300 ming yurgan ekan. Noldan qilingan. Hadavochi. Davoy mosta qilib ovoz bordir? Umuman yo'q. Hazlashmangi? Haydab ko'raveradi. Mosta bo'lmish qilib. Mosta. Ana do'stlar. Ko'ringlar, mosta ham ovoz yo'q deyapti. Benzin gaz yuraveradi aka. Hozir gazda, benzinga bir qator tekshirtirib olasizlar. 13 yumshoq balonlari bor do'stlar. Orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishlari holati. Yaxshi, orqa tomon uka jonim deganlarga akam ehtiyot bo'lib turing. O'ng tomondan do'stlar choklari, tepa tomon. Bu holat do'stlar, chap tomondan ko'rinishlari qanday? Mana sizlarga sumkachalar qo'yildi. Ichki salon, patolog qismlari. Ha, puli qancha buni? 5200 beramiz. 5200 kami bor. Bering variantga o'ziga o'xshagan minnar menga. Variantlarga qilamiz. Nechta puli bor ekan? 1000, 1.5 2.5 ming pul bor ekan birodarlar. Telefon qilasizlar, to'rt oyga, besh oyga gaplashaveramiz. Bo'laveradi aka, bozor naqdga qancha qildi? 4640 qildi, akalar berilmabdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99688950 2007 yilgi mashina. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, keyingisi 2012 akalar kraskasi 30% ukam deyapti bor demoqda. Ko'ryapsizlar, nima ham parlanyapti akalar, kamera ham yomg'ir yoyapti. Yurgani qancha buni? 515 ming yurgan, birodarlar, kelaverasizlar. Qayerdagi aka mashina? Mashina 5 terak bo'ydi. 5 terak bu oydani mashinasi. Motor. Qadavoy. Motor yangi qilingan, ichlari uzun kesilgan. Korobkalarichi? Ana do'stlar, ko'rdilar holatlar. Muslari o'tacha. Yaching. Kimlarning yangi? Xullas oladi. Meni bilaveradi aka. Benzinga bezatgas yuradi. Shilanganidan. Bo'ldi aka, benzin, gaz, bez otgas. Janoblar, boyvachchalar, mana sizlarga orqa tomonlardan ham ko'rinishlari holati. Tepa tomon ko'rinishi. Aha. Qana jigarlar ko'rishlari mumkin, pol qismlarini ham holatlari, stoyka, shipka, patolog va chap tomondan ko'rinishi holati. Nech pul deyapsiz endi buni? 6000 ekan. 6000 kami bor. Variantga berasizmi? Ha? Biletimday bo'lsa beraveramiz. Bartirchi, bartir. Bartir ham bor. Do'stlar, variantga shipcha yetmay qolsa gaplashamiz, bartir yo'llari bor. Aka, naqdga bozor qancha qildi buni? Bozor nech pul qildi naqqa? 5.5 atrofida bermadingizmi? Bo'laveradi aka, nomeringiz, telefoningiz. 99. 99lik. 539. 539. 7074. 7074. Aka, bozoringiz bersin.
Hurmatli vatandoshlar, bemalol telefon qilasizlar. Laklarni bosib qo'ying. Oynagimi? Bo'laveradi aka, oynaga ham yaxshi baklashgan, baklashgan deydimi, xullas shunaqa. Bemalol murojaat qilasizlar. Bitta o'zimiz obunachilardan do'stlar, 2013 600 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Bitta kapalagida bor xolos akalar, rangi oppo. Balonlarimiz 12. Gazi bora boy aka. Mana sizlarga balonlarning ham ko'rinishi holatlari. Ichki salon minonim qilingan do'stlar, poliga bor. Sedenya chexol, bara torpeda, orqa tomon afshipka, patalog va stoykasini ham ko'rib bahosini berasizlar. 622 ming yurgan. Hadi mana shu tomonni ko'rsatolmasdan, o'ng tomondan ko'rsatasizlar. Aka motor, hada voy. Jimjit. Karobkachi. Musta bor ovozi? Musta ham agar ovozi yo'q ekan, xudo xolasa ham yo'g'i. Jiyan jimjit demoqda. Ana ko'rishlar mumkin. Ichlari afshipka, patolog holati. Dokument ham bitiradi? Ketaveradi. Bu temasmikin polini ko'rsatsam? Temasi kerak-a? Demet, demet, koyuyorum. Demet, demet. Hop, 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 hop. Ana dostlar, hullas polini. Az bedim var. Korsatış ki imkan yok aka. Mayalı teki pol yak. Doğru zakala. Hop. Pulu kanca bunu? 6.500. 6.500 kamen var. Var yani çakin? Yok, var yok. Barteri çi barteri. Dostlar, var yani ki yok. 6.500 kamen var. Barteri var mı? Bozor qildim aka, buni nech pulga bermadingiz? 6100ga beraman. 6100ga? Nomeringiz? 90lik. 303 99 55. 303 99 55. Bozorlar bersin. Buni puli nech pul? Ha, narigisimi? 2017. 17 ni puli qancha? 7.5000. Hozirgi nomerga 10000 yurgan. Hozir 100% kraska. Hozirgi nomerga telefon qilaveradi. 7 ni pasi berasizmi 17 ni? Yo'q. Bermaysizmi? 17 do'stlar, 7500 dollar ukam kam bor deyapti. 40% kraskasi bor ekan, 140 ming yurgan ekan, gazlari bor. 12 razmer, mana sizlarga. Hozirgi nomerga murojaat qilasizlar, buni ham ukam chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Jigarlar, bemalol aloqaga chiqamiz va mana sizlarga orqa tomonlardan ham ko'rinishlari. Balonlar 12 do'stlar, temir metan gazlari bor. Murojaat qilinglar akalar, 7500 kam bor deyapti. 7 atrofida bitadi, murojaat qilsanglar gaplashamiz. Barteriga bor deyapti, naqdga ham arzonroq qilib beradi akalar. Telefon qilinglar. 2017-yil ishlab chiqarilgan shu kapalagida kraskasi bor ekan do'stlar. 123 ming yurgan. Mana, yili yangisidan, rangi oppoqdan o'zlari haydab yurgan mashina. Aka, qayerdiki bu mashina? Qayerdiki? Qo'shtepa. Dokumentlar joy-joyda? Joyida. Motor, hada voy, most. Karobkalarichi. Ha? Mostda jindi ovozi bor, qolgan joyda xudo xolasa kamchiligi yo'q. Avtomashina 17. Va jigarlar ana sizlarga choklarini ham ko'rinishi holatlari, stoykalari, linonim, sedenya chexol, patolog qismlarini ham holati. Benzin, gaz akalar bular yuraveradi, muammo emas. Ha, benzin ham, gaz ham yuraveradi amak. Havoga ham. He do'stlar, unadimi endi havoga ham soliq savorishadi. Orqa tomonlari ham mana do'stlar, ko'rinishlari. Bitta ko'ringlarchi jigarlar. 17 Qo'shtepaniki o'zini haydab yurgan mashinasi. Hop, ehtiyot bo'ling aka. Sidenya do'stlar, patologlarni ham ko'ringlar. Tomondan choklari, chap tomondan holatlari. Mana do'stlar, ko'rib behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Pulini nech pul deyapsiz buni, amaki? 7200. 7200 kami bor 2017. 123 ming yurgan. Ash aytgan bitta joyda kraskasi bor xolosi. Variantni gaplashamizmi? Yo, variant yo'q. Naqd. Naqd. Bozorchi bozor qildimi? Bozor. Qilyapti, bank qilishyapti, bermayapti. Naqdga qancha bir? 62, 63 larga berasiz. 7 ga beraman. 7 ga berasiz. Undan kami yo'q. Telefon nomeringiz? 90li. 633. 16, 19. Bozoringiz bersin. Hurmatli akalar, murojaat qilasizlar. Mana sizlarga 2017 dedingiz-a? Bitta kraskasi bor, 123 ming yurgan. Endi balonlar o'rta holatda aka. 7000 naqdga jiyan beraveraman demoqda. Olib ketaveramiz akalar.